Kasbiy muhitda tenglikni ta'minlash bo'yicha qanday chora-tadbirlar ko'rilmoqda? Jurnalistni birinchi navbatda O'zbekiston jurnalistlarining kasb etika kodeksi, ommaviy axborot vositalariga oid qonunchilik himoya qiladi. Agar jurnalist qonun doirasida faoliyat olib borayotgan bo'lsa, faoliyatiga bir jiddiy to'sqinlik qilish holatlari uchramaydi deb o'ylayman. Jurnalistlar ijodiy uyushmasi faoliyatida shaffoflik va oshkoralikni ta'minlash, manfaatlar to'qnashuvini oldini olish bo'yicha qanday choralar ko'rilyapti? Bu moddalarning kiritilishi mamlakatimizda o'sha ommaviy axborot vositalari faoliyati bilan bog'liq qonunchilikda yuzaga kelgan bo'shliqni to'ldirish imkonini beradi. Bilasiz, tanlov bor joyda albatta korrupsiya alomati endi bor deb aytolmaymiz, ehtimol bor. Qarangda, biz uyushma tomonidan tashkil qilinadigan tadbirlar, tanlovlar deymizmi, matbuot anjumanlari, seminar treninglar, mablag' bilan bog'liq bo'ladigan har bir tadbirlarimizda yechimi bor deb aytishim mumkin, men moliyaviy yechimi. Masalan, bitta oltin qalam mukofoti hozir bir necha marotaba olgan nomzodlar ham yana qaytadan shu mukofotga loyiq ko'rilyapti. Vaholanki, uzoq yillardan buyon ishlab kelayotgan jurnalistlar bor. Jurnalistlarimizda ham media savodxonligini oshirish bo'yicha ishlar olib borishga to'g'ri keladi. Chunki keyingi paytlarda o'zingiz xabaringiz bor, sun'iy intellektdan foydalanish holatlari uchrayapti va bu jarayon ko'payapti. Assalomu alaykum, Qolmurod aka. Assalomu alaykum. Mana biz bu yerga tashrif buyurdik sizdan ayrim savollarimizga javob olish uchun. Uyushma qanday ishlar amalga oshiryapti? Ya'ni bugungi jurnalistika sohasiga kirib kelayotgan yangiliklar, zamonaviy jurnalistikada olib borilayotgan islohotlar, O'zbekistonda so'z va matbuot erkinligi bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilyapti uyushma tomonidan? Mamlakatimizda matbuot va so'z erkinligini ta'minlash, ommaviy axborot vositalari faoliyatini rivojlantirish, soha xodimlarini, hamkasblarimizni, jurnalistlarimizni har jihatdan qo'llab-quvvatlashda muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan qabul qilingan ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlash va jurnalistika sohasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori muhim ahamiyat kasb etmoqda. Ushbu qaror ijrosi doirasida O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi, uyushmaning hududiy bo'limlari tomonidan ham keng ko'lamda ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan har yili ushbu qaror ijrosi doirasida, qaror bilan tasdiqlangan dastur ijrosi doirasida O'zbekistonda milliy jurnalistikani rivojlantirish bo'yicha O'zbekiston jurnalistlar uyushmasining milliy ma'ruzasini tayyorlash yo'lga qo'yildi. O'tgan yili O'zbekistonda milliy jurnalistikani rivojlantirish bo'yicha uyushmamizda milliy ma'ruzasi e'lon qilindi. Ushbu ma'ruzani tayyorlashda biz uyushmani hududiy bo'limlari orqali viloyatlarda, chekka tuman va shaharlarda faoliyat olib borayotgan jurnalistlarimizni fikr-mulohaza oldik. Qolaversa, markaziy ommaviy axborot vositalarida faoliyat olib borayotgan jurnalistlarimiz, ustoz jurnalistlarda fikrlarini umumlashtirgan holda O'zbekistonda milliy jurnalistikani rivojlantirish bo'yicha O'zbekiston jurnalistlar uyushmasini birinchi milliy ma'ruzasini tayyorladik. Birinchi milliy ma'ruzaga nimalar kiritilgan? O'tgan yili biz tayyorlagan milliy ma'ruzamizda ayni paytda milliy jurnalistikamizdagi mavjud muammo va kamchiliklar haqida band kiritilgan. Bundan tashqari, yurtimizda jurnalistikani, zamonaviy media sohani rivojlantirish uchun nima ishlar amalga oshirilishi kerak? Ana shu bo'yicha reja va dasturlar kiritilgan. Demak, milliy ma'ruza har yili e'lon qilinishi belgilandi. Joriy yilda ham biz ana shu milliy ma'ruzani e'lon qilish bo'yicha ayni kunlarda biz markaziy ommaviy axborot vositalari yetakchi rahbariyatlariga, hududlarga o'sha taklif va so'rov murojaat xatlarini jo'natganmiz. Ayni paytda joriy yilga milliy ma'ruzaga kiritish uchun joylardan takliflar olyapmiz. Undan tashqari, davlatimiz rahbarini yuqorida nomi keltirilgan qaror ijrosi doirasida faxriy jurnalistlar, ustoz jurnalistlarimiz holdan xabar olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilyapti. O'tgan yili biz 15 avgustdan 5 sentyabrgacha faxriy jurnalistlar e'tibor va e'zozda aksiyasini o'tkazdik. Ana shu aksiya doirasida viloyatlarda faoliyat olib borayotgan, chekka qishloq va tumanlarda faoliyat olib borayotgan 100 nafarga yaqin jurnalistlarimizga moddiy va ma'naviy ko'mak berildi. Bundan tashqari, qarorda belgilangan yubiley yoshini nishonlaydigan ustoz jurnalistlarimizda yubiley kechalarini tashkil etish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilyapti. O'tgan yil davomida 60 ga yaqin
yubiley yoshini nishonlagan ustoz jurnalistlarimiz 60, 70, 80 yillik yubileylari tashkil etildi. Ularga sovg'a-salomlar ulashildi. Joriy yilda ham bu boradagi ishlar davom etyapti. Yaqinda ustoz jurnalist o'zining 60 yillik yubileyini qarshi olgan Sharofiddin To'laganovda 60 yillik yubileyini biz Milliy matbuot markazida tashkil qildik. Bunga o'xshagan tadbirlar davom etirilyapti. Bundan tashqari ushbu qaror bilan tasdiqlangan dasturda mahorat maktablari mamlakatimizda faoliyat olib borayotgan ommaviy axborot vositalari huzurida O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi va uyushmaning hududiy bo'limlari qoshida mahorat maktablari tashkil qilish, yosh jurnalistlar to'garaklari tashkil etish masalalariga ham alohida e'tibor qaratilgan. Biz ana shu belgilab berilgan vazifalardan kelib chiqqan holda joylardagi mahorat maktablarini moddiy ma'naviy qo'llab-quvvatlash bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshiryapmiz. Mahorat maktablarida yosh bo'lajak jurnalistlarimizga soha sir asrorlarini o'rgatib kelayotgan ustoz jurnalistlarni rag'batlantirishga qaratilgan ishlarni amalga oshiryapmiz. Yaqinda biz Yoshlar ovozi gazetasi huzurida qayta tiklangan mahorat maktabi o'quvchilariga uyushmani sovg'asini topshirdik. Ya'ni dars mashg'ulotlarida, jarayonlarda foydalanish uchun texnika vositalarini sovg'a qildik mahorat maktabi o'quvchilariga. Kasbiy muhitda tenglikni ta'minlash bo'yicha qanday chora-tadbirlar ko'rilmoqda uyushma tomonidan? Mamlakatimizdagi ommaviy axborot vositalarida faoliyat olib borayotgan jurnalistlarimizni teng yarimi yoki teng yarimidan ko'pini xotin-qiz jurnalistlarimiz tashkil qiladi desam to'g'ri bo'ladi. Biz jurnalist ayollarimizni, xotin-qizlarimizni qo'llab-quvvatlash bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshiryapmiz. Uyushmamiz qoshida jurnalist ayollar kengashi tashkil etilgan. Tong yulduz gazetasi bosh muharriri Feruza Odilova ushbu kengashimiz raisi hisoblanadi. Bundan tashqari har yili biz 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni arafasida jurnalist ayollarimizni rag'batlantirish bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshiramiz. O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi nodavlat tashkilot hisoblanadi. Uyushmamiz Ilhom jamoat fondi moliyalashtiradi. Oylik maoshlari, o'tkaziladigan tadbirlar bo'yicha Ilhom jamoat fondi tomonidan moliyalashtirib kelinadi. Bundan tashqari muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan uyushmamizga Respublika tovar-xomashyo birjasi homiy sifatida biriktirilgan. Demak, uyushma tomonidan tashkil qilinadigan tadbirlar, tanlovlar deymizmi, matbuot anjumanlari, seminar treninglar mablag' bilan bog'liq bo'ladigan har bir tadbirlarimizda yechimi bor deb aytishim mumkin, men moliyaviy yechimi. Jurnalistlar ijodiy uyushmasi faoliyatida shaffoflik va oshkoralikni ta'minlash, manfaatlar to'qnashuvini oldini olish bo'yicha qanday choralar ko'rilyapti? Tanlov g'oliblarini aniqlash jarayonida qandaydir tashkilotlar rahbari tomonidanmi, o'zi umuman nomzodlar tomonidanmi? Bilasiz, tanlov bor joyda albatta korrupsiya alomati endi bor deb ayta olmaymiz, ehtimoli. Qarangda, biz tanlov e'lon qilamiz, tanlovga jurnalistlarimiz o'zini ijodiy ishlari bilan qatnashadi. Biz tashkiliy qo'mita sifatida ro'yxatini shakllantiramiz, tanlov ishtirokchilarini, ularda ijodiy ishlarni qabul qila olamiz. Muddat tugagandan keyin biz tanlovga ijodiy ishlar taqdim etilgan jurnalistlar haqidagi ma'lumotlarni, endi ularda ijodiy ishlarini hakamlar hay'atiga taqdim qilamiz. Tanlovni g'oliblarni aniqlash hakamlar hay'ati ixtiyoriga beriladi. Hakamlar hay'ati, olaylik 20 kishidan 15 kishidan iborat hakamlar hay'ati a'zolari tanlovlarga taqdim etilgan ijodiy ishlarni ko'rib chiqadi va baholaydi, g'oliblarni aniqlaydi. G'oliblarni aniqlagandan keyin ular bayonnoma deymiz, bayonnoma tuzib imzolab O'zbekiston jurnalistlari uyushmasiga taqdim qiladi. Ularni taqdirlash uchun. Masalan, bitta oltin qalam mukofoti hozir bir necha marotaba olgan nomzodlar ham yana qaytadan shu mukofotga loyiq ko'rilyapti. Vaholanki, uzoq yillardan buyon ishlab kelayotgan jurnalistlar bor. Bilasizmi, bizlar O'zbekiston jurnalistlari uyushmasi tomonidan siz aytib o'tgan oltin qalam, eng ulug', eng aziz, yilning eng faol jurnalisti, Atirgul kabi bir qator tanlovlar o'tkazib kelinadi. Bu tanlovlarimiz har yili nizomiga tegishli o'zgartirishlar kiritilib borilmoqda, takomillashtirilib borilmoqda. Xuddi shunday oltin qalam tanloviga ham. Oltin qalam tanlovini o'tgan yili biz o'tkazishdan oldin jurnalistlar jamoatchiligi tomonidan, uyushmani viloyat bo'limlari orqali viloyatlardagi jurnalistlarimiz tomonidan tanlovni qanday o'tkazish bo'yicha fikrlarini, taklif va tavsiyalarini oldik va ushbu taklif va tavsiyalardan kelib chiqqan holda tanlov nizomiga tegishli o'zgartirishlar kiritildi. Masalan, o'tgan 2023 yildan boshlab oltin qalam tanloviga o'z ijodiy ishlarini topshirmagan jurnalistlarimizda ham agar e'tiborga tushgan, shov-shuv bo'lgan materiallar bo'ladigan bo'lsa, ushbu jurnalistlarda ham ijodiy ishlarini ko'rib chiqish
mümkünligi belgilandi. Oldinlari agar e'tibor bergan bo'lsangiz, oltin qalam tanlovini olaylik, birinchi o'rin sohibini ga bir kishi emas, ikki kishi yoki ikkita jamoaga berish hollari uchragan. O'tgan yilga kiritilgan nizomga o'zgartirish bo'yicha bir o'ringa bitta o'rin g'olibi olishi belgilab qo'yildi. Bundan tashqari oltin qalam tanlovini oldin olgan olaylik, bundan 10 yil oldin olgan jurnalistlarimiz oldingi nizomimizga ko'ra qayta tanlovda ishtirok etishi mumkin emas edi. O'tgan yili bu jarayonga ham imkoniyat berildi. Demak, oltin qalam tanlovini olaylik 3 yil oldin, 2 yil oldin g'olibiga aylangan jurnalistlarimiz ham oltin qalam tanloviga o'zining hujjatlarini topshirishi mumkin. O'zbekistonda afsuski nimagadir qaysidir ommaviy axborot vositasida, davlat yoki nodavlat ommaviy axborot vositasida faoliyat olib borayotgan jurnalistni huquqigina to'liq kafolatlangan, ya'ni u qaysidir ommaviy axborot vositasini himoyasida deb ayta olamiz. Lekin freelancer shaklida uyidan masofadan onlayn demoqchisiz, onlayn faoliyat olib borayotgan erkin ijodkor jurnalist, O'zbekistonda ham jurnalist qanday shaklda faoliyat olib bormasin, davlat ommaviy axborot vositalarida faoliyat olib borish mumkin, nodavlat ommaviy axborot vositalarida faoliyat olib borish mumkin, xususiy ommaviy axborot vositalarida faoliyat olib borsin. Hammasi jurnalist. Ularning hammasining haq-huquqlari O'zbekistondagi amaldagi qonunchilik doirasida himoya qilinadi. Qolaversa, O'zbekiston jurnalistlarining kasb etika kodeksi bor. O'sha kodeks talablariga rioya qiladigan bo'lsa, o'sha kodeks talablari darajasida faoliyat olib borayotgan bo'lsa, uning huquqlari himoya qilinadi. Jurnalistika, media soha hozirgi kunda trendga chiqdi. O'sha ayni paytda jurnalistlarni kasb etika kodeksi talablariga rioya qilishi juda muhim ahamiyatga ega. Ko'p joylarda jurnalistlarimiz, ayrim jurnalistlarimiz etika qoidalarini, qonunchilikni yaxshi bilmaslik holatlari uchraydi. Biz ana shu jihatlarni hisobga olgan holda joriy yilgi rejamizda joylarda, viloyatlarda ommaviy axborot vositalarida jurnalistlar uchun tashkil etiladigan davra suhbatlarida, seminar, treninglarda O'zbekiston jurnalistlarining kasb etika kodeksi bo'yicha ma'lumotlar berishni ko'zda tutganmiz. O'sha joriy yilda kodeks mazmun mohiyati haqida batafsil ma'lumotlar beriladi jurnalistlarimizda. O'zbekistondagi ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi amaldagi qonunchilik bilan tanishtirish, ularni kasb etikasi bo'yicha bilim va malakalarini oshirish bo'yicha davra suhbatlari, seminar, treninglar o'tkazish belgilangan. Jurnalist o'zi tayyorlayotgan materiali jamiyat manfaati uchun xizmat qilishini anglashi kerak. Jurnalistni birinchi navbatda O'zbekiston jurnalistlarining kasb etika kodeksi, ommaviy axborot vositalariga oid qonunchilik himoya qiladi. Agar jurnalist qonun doirasida faoliyat olib borayotgan bo'lsa, faoliyatiga bir jiddiy to'sqinlik qilish holatlari uchramaydi deb o'ylayman. Jurnalistlarni kasbiy mahorati, axborotni tahlil qilish va tanqidiy baholash qobiliyatini siz qanday baholaysiz bugungi kunda? Bizda kuchli qalami o'tkir jurnalistlar, tahliliy materiallar yozadigan jurnalistlar ko'p. Shu bilan birga sal ijodiy mahorat yetishmaydigan jurnalistlar ham bor. Albatta, bu boradagi jarayonda O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi qoshida faoliyat olib borayotgan sport jurnalistikasi, harbiy vatanparvarlik jurnalistikasi, xalqaro jurnalistika kabi ijodiy kengashlarimiz tomonidan tashkil etilayotgan seminar, treninglarda, davra suhbatlarida jurnalistlarimizni ixtisoslashgan, olaylik sport bo'yicha ixtisoslashgan jurnalistlarimiz, harbiy vatanparvarlik bo'yicha ixtisoslashgan, iqtisodiy mavzuni yoritishga, ijtimoiy mavzuni yoritishga ixtisoslashgan jurnalistlarni o'sha kengashlarimiz tomonidan o'tkaziladigan davra suhbatlarida, seminar, treninglarda ularni bilim va mahoratini, tajribasini oshirish bo'yicha ishlar olib boriladi. Demak, ana shu jarayonlarda ustoz shogird an'anasi asosida o'tkaziladigan tadbirlarimizda jurnalistlarimizni bilim malakasi oshib boraveradi. Jurnalistlar o'zining malakasini oshirish kerak, har xil o'sha yo'nalishlarda o'sha bo'yicha ishlashni bir o'ziga reja qilib olish kerak. Bu juda ham tezkorlik bilan talab etiladigan holat. Zamonaviy jurnalistika juda ham shiddat bilan oldinga siljimoqda.
har xil terminlar, har xil tushunchalar paydo bo'lyapti. Aholi media savodxonligini oshirish kerak. Bundan tashqari, hozir jurnalistlarimizda ham media savodxonligini oshirish bo'yicha ishlar olib borishga to'g'ri keladi. Chunki keyingi paytlarda o'zingiz xabaringiz bor, sun'iy intellektdan foydalanish holatlari uchrayapti va bu jarayon ko'payapti. Bu media, xalqaro media maydonida soxtalashtirishni rivojlanishini ko'rsatadi. Demak, biz nihoyatda ogoh, xushyor bo'lishimiz kerak. Doimiy tarzda jurnalistlarni bilim va mahoratini oshirib borish, aholini media savodxonligini oshirish bo'yicha ishlarni bizlar kuchaytirishimiz kerak. Jurnalistlarimizda xorijda malaka va bilimlarni oshirish, tajriba almashishini ta'minlash, qolaversa taniqli tajribali xorijda faoliyat olib borgan jurnalistlarni yurtimizga taklif qilish va master-klasslar o'tish bo'yicha ham bir qator ishlar rejalashtirilgan. Bu boradagi ishlar amalga oshirilyapti. Men aytishim mumkin, o'tgan yili Umumxitoy jurnalistlar assotsiatsiyasi bilan hamkorlik kelishuvi imzoladik. Ana shu kelishuv asosida o'tgan yili 3 nafar jurnalistlarimizni Xitoyga 2 haftalik malaka oshirishga yubordik. Bundan tashqari, Rossiyada bo'lib o'tgan, Astraxan shahrida bo'lib o'tgan Kaspiy media forumda jurnalistlar ishtirokini ta'minladik. Xalqaro munosabatlarni rivojlantirish bo'yicha amalga oshirayotgan ishlarimiz doirasida biz Turkiy tilli davlatlar jurnalistlar federatsiyasi bilan, Turkiya jurnalistlar federatsiyasi bilan hamkorlik memorandumlarini imzoladik. Biz ana shu memorandumlar ijrosi doirasida joriy yilda bir guruh jurnalistlarimizni Turkiyaga va boshqa mamlakatlarga yuborish ko'zda tutilyapti. Joriy yilda 12 yanvar kuni muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev xavfsizlik kengashini kengaytirilgan yig'ilishida milliy kontent yaratish masalasiga alohida e'tibor qaratdi. Bu bejizga emas. Milliy kontent yaratish bo'yicha biz ishlarni rivojlantirishimiz kerak. Ommaviy axborot vositalarida, gazeta va jurnallarimizda, teleradio kanallarida, oliy ta'lim muassasalarida, o'sha yoshlar o'rtasida jurnalistlarimizni bilim va malakasini oshirish, milliy kontent yaratish ilmiy asoslari, sir asrorlarini jurnalistlarimizga, bo'lajak jurnalistlarimizga o'rgatish bo'yicha juda dolzarb masalalar oldimizda turibdi. Eng yaxshi milliy kontent tanlovini o'tkazishda ko'zda tutyapmiz. Ayni kunlarda ushbu tanlovni o'tkazish bo'yicha nizom ishlab chiqilgan. Bundan maqsad nima? Bundan maqsad jurnalistlarimizda internet nashrlarida faoliyat olib borayotgan jurnalistlarimiz, blogerlarimizni milliy kontent yaratish bo'yicha bilim va malakasini oshirish, ijtimoiy tarmoqlarda, Facebook kabi ijtimoiy tarmoqlarda, internet nashrlarida, umuman ommaviy axborot vositalarimizda milliy kontentni ko'paytirish va milliy kontent tayyorlaydigan jurnalistlarimizni rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratishdan iborat. Ushbu tanlovda nizomida belgilangan tanlovda internet nashrlarida faoliyat olib borayotgan jurnalistlar bilan bir qatorda blogerlar ishtirok etishi ko'zda tutilmoqda. Men shu o'rinda bir narsani alohida ta'kidlamoqchiman. Xabaringiz bor, Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi tomonidan O'zbekiston axborot kodeksi loyihasi ishlab chiqilgan, ayni kunda o'sha loyiha takomillashtirilyapti. Demak, bu hujjat O'zbekistondagi ommaviy axborot vositalariga oid qonunchilikni bitta normativ huquqiy hujjatga jamlaydi. Ushbu hujjatda axborot xavfsizligi bo'yicha bir qator moddalar kiritilyapti. Demak, shaxsning axborot xavfsizligi, jamiyatning axborot xavfsizligi, davlatning axborot xavfsizligi, ommaviy axborot vositalari, onlayn platformalarda xavfsizlik ta'minlash bo'yicha moddalar kiritilyapti. Albatta, bu moddalarning kiritilishi mamlakatimizda o'sha ommaviy axborot vositalari faoliyati bilan bog'liq qonunchilikda yuzaga kelgan bo'shliqni to'ldirish imkonini beradi. Keyingi 5-6 yil ichida ommaviy axborot vositalari sonini ancha o'sganligini kuzatamiz. Misol uchun bundan bir 7-8 yil ilgari mamlakatimizda 1500 ta ommaviy axborot vositasi faoliyat olib borgan bo'lsa, ayni kunga kelib ularni soni 2100 tadan oshib ketdi. Shunga yarasha raqobat yuzaga kelgan. Unutmasligimiz kerak, axborotni xolis haqqoniyligini, sifatiga yoki til qoidalariga rioya qilish yoki imloviy uslubiy qoidalarga rioya qilish masalalarini ham esdan chiqarmasligimiz kerak.